Taqdir bizni ortadan ergashtirayotir. Na do'st tanlamoq, na dushman tanlamoq ixtiyorimizda. Yaqinda to'yim bo'lgan. Qutlibekiga uylanayotirman. Ayibsizligi aniq bo'lmagan bir qizga hech kim ilamas taqatlashmay uylanishga qanday qaror qildi erkak? Chingizxon darhol urush och. Chingizxonga xabar yubor. Xorazmga urush qilganda uni Jaloliddin siz bir o'lka qarshi olgan, chunki biz uni o'ldiramiz. Xorazm zamini arslonlar qoni ekan. Xorazm saroyi uyqu neligin bilmagan endi. Men uzun bir hikoyani tinglamoqqa tayyormisiz, janob?